Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Salom qiziquvchilar. Bugun sizlarga hikoya qiladigan insonimiz O'zbek estradasining eng yoqimtoy qo'shiqchilaridan biri. Ozodbek Nazarbekovning eng sevimli shogirdi. Eng chiroyli tabassum egasi Alisher Fayz haqida so'z boradi. Hoziroq like bosing. Alisher Fayz Turdiyev Alisher Bahodirovich 1984-yil 27-yanvarda Namangan viloyati Chortoq shahrida tavallud topgan. 1994-2001-yillar davomida Giler nomidagi musiqa maktabida dutor bas mutaxassisligi bo'yicha tahsil olgan. Ozodbek Nazarbekov ijodiga bo'lgan qiziqish Alisherni bo'lajak ustozi yoniga yetaklab kelgan. 2001-2005-yillarda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida o'qish bilan bir qatorda ustozi ko'magida mustaqil ijod qila boshladi. Alisherni ilk bor 2005-yil 15-16 may kunlari ustozi Ozodbek Nazarbekov katta sahnaga olib chiqqan. 2007-yilda Ko'ngil istab nomli ilk qo'shiqlar to'plamini Alisher Fayz taxallusi bilan muxlislarga taqdim etdi. 2008-yil 21-22 may kunlari Istiqlol san'at saroyida Umidim senda nomli ilk yakkaxon konsert dasturi muxlislar olqishiga sazovor bo'ldi. 2009-yilda Nigohingga ol, 2010-yilda Senga talpinib, 2011-yilda Yaxshiyam siz bor, 2012-yilda Sening bolangman nomli yakkaxon konsert dasturlarini muxlislarga taqdim etdi. Alisher Fayz ikki farzandning otasi, o'g'li Xolidbek va qizi Zinnuraxon. Hayot kichkina ko'rpachaga o'xshaydi. Bir tomonni tortsang, boshqa tomoni ochiladi deydi hayot to'g'risida. 2012-yil 27-avgust kuni Alisher Fayz O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bilan O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist unvoni ila taqdirlandi. Xonandalikdan tashqari iste'dodi she'r yozadi, bastakor. Hobbisi futbol to'plarini yig'ish. Yoqtirgan taomi palovxon to'ri. Yoqtirgan rangi barcha ranglar, ayniqsa oq va qizil. Yo'q do'stlar, Alisher Fayz Ozodbek Nazarbekovning kuyovi emas. Ozodbek Nazarbekovning shunchaki shogirdi. Bu mish-mishlarga aslo ishonmang. Bizda hozircha shu. Tez orada ko'rishguncha.